Bir yigit shunday deb hikoya qiladi. Bir kuni tush ko'rdim. Tushimda o'zimni farishtalar makonida ko'rdim. Bir farishta meni aylantirib yurardi. Biz farishtalar bilan to'la xonalar oldidan birma-bir o'ta boshladik. Meni boshlab borayotgan farishta birinchi xona oldida to'xtadi. Bu qabul bo'limi. Bu yerda Allohga qilingan barcha iltijolar va duolar qabul qilinadi. Dedi farishta. Men u xonaga qaraganimda xona juda ham ko'p farishtalar bilan to'la edi. Ular butun dunyo bo'ylab insonlar tomonidan qilingan duo va iltijolar yozilgan ko'p varaqli sahifalarni saralayotgan edi. So'ng biz uzun yo'lak bo'ylab yo'limizda davom etdik va ikkinchi xonaga yetdik. Bu ijobat bo'limi. Bu yerda insonlar so'ragan duo va iltijolar saralanib ijobat qilinadi, dedi farishta quvonib. Men u xonaga mo'ralaganimda, bu xona ham ko'p farishtalar bilan to'la edi. Ular ijobat qilingan duolarni o'rab, yerga tegishli insonlarga jo'natish ishlari bilan band edi. Nihoyat biz uzun yo'lakning eng oxiriga yetdik va kichkina bir xona oldida to'xtadik. Ajablanarlisi shundaki, u xonada bor yo'g'i bittagina farishta o'tirardi va deyarli hech ish qilmay bekor o'tirardi. Yonimdagi farishta, "Bu shukr bo'limi," dedi bosh egib. "Qanaqasiga? Axir bu yerda deyarli hech qanday ish qilinmayapti-ku," deb so'radim. Farishta og'ir xo'rsindi va duolari ijobat qilingandan so'ng insonlardan juda ozchiligi shukr aytadi, dedi xafalik bilan. Inson Allohga qanday qilib shukr aytish kerak? So'radim men. Bu savolimdan uning yuzlari yana ham yorishib ketdi va Alhamdulillah Robbil alamin deb aytsa kifoya qiladi, deb javob berdi farishta.